ukraina rasmiylari rusiya qo'shinlarini qamalda qolgan mariopol shahri yaqinidagi ommaviy qabrlarda yuzlab tinch aholi jasadini yashirishga urinishda aybladi Amerikaning Maxar satellatidan olingan tasvirlarda shahardan 20 chaqirim uzoqlikdagi manush qishlog'ida qazilgan yangi xandaqlar ko'zga tashlanadi mariupol hokimining aytishicha bu tasvirlar rusiya o'ldirgan insonlar sonini yashirishga harakat qilayotganligidan dalolatdirukra jamur raisi vladimir zelenskiy qamaldagi shaharni ruslar ishg'ol qilganlar haqidagi da'volarni rad etgan mariupol deyarli 2 oydan beri qamalda faqatgina kichik bir qismidagi korxonada ukrain askarlari qolgan aholining bir qismi qochib chiqqan ammo minglab inson hanuz shaharda qolmoqda